demak yurak glikozidlarini o'zi nima yurak glikozidlari o'simliklardan olinuvchi dori vositalarining guruhi bo'lib terapevtik dozada yurakka kardiotonik va antiaritmik ta'sir etadi hamda turli etiologiyali yurak yetishmovchiligini davolashda qo'llaniladi endi keling hozirgi ta'rifda keltirilgan ba'zi so'zlarga oydinlik kiritib ketamiz antiaritmik so'zi o'zini nomi bilan ham aytib turibdiki u aritmiyaga qarshi ya'ni ritmini yurak ritmini buzilishini davolashda qo'llaniladi yurak glikozidlarini ta'rifida keltirilgan ikkinchi xususiyati bu kardiotanik ta'sirdir hamda kardiotanik ta'sir deganda yurakni qisqarish kuchi hamda qisqarish samaradorligini ortishi tushuniladi shunday qilib yurak glikozidlari yurakni qisqarish kuchini hamda samaradorligini oshiradi va shu bilan birga antiaritmik ta'sir etadi shu sababli bu dori vositalari yurak yetishmovchiligini davolashda qo'llaniladi yurak glikozidlarini kimyoviy tuzilishi yurak glikozidlari ikkita qismdan shakar qismi glikon hamda shakar bo'lmagan qismi aglikondan iborat bo'ladi va mana shu glikon hamda aglikon qismlarini o'rtasidagi bog'ni biz glikozid bog' deb nomlaymiz umuman olganda glikozid bog' deb shakarni har qanday boshqa molekula bilan bog'lanishiga aytiladi hamda yurak glikozidlarini nomiga e'tibor qaratadigan bo'lsak ular o'z nomini aynan mana shu glikozid bog' nomidan olgandir yurak glikozidlarini aglikon qismi ularni farmakodinamikasiga ya'ni ta'sir mexanizmiga javob beradi glikon qismi esa dori vositasini farmakokinetikasiga ya'ni uni eruvchanligiga to'qimalarda taqsimlanishiga ushlanishiga hamda fiksatsiyalanishiga javob beradi yurak glikozidlarini manbalari va olinishi demak binafsharang angishvona guldan digitaksin dori vositasi olinadi sertuk angishvona guldan esa digaksin hamda selonit vositalari olinadi strafanta kombi o'simligidan strafantin k dori vositasi hamda marvard guldan karglikon hamda adonis gulidan adonis damlamasi olinadi yurak glikozitlarini klassifikatsiyasi yurak glikozidlarini turli xil klassifikatsiyasi bo'lib klinik nuqtai nazardan bizga eng kerakligi hamda foydaligi bu ularni qutublanishi bo'yicha klassifikatsiyasidir qutublanish bo'yicha klassifikatsiyaga ko'ra yurak 3 ta guruhga bo'lsak bo'ladi birinchi guruh bu qutubli glikozidlar ya'ni gidrofil suvda eruvchan yurak glikozidlari hisoblanadi hamda ularga strofantin k dori vositasi bilan karglikon dori vositasi kiradi ikkinchi guruh bu qutubsiz yurak glikozitlari hisoblanadi hamda ularni biz lipofil yoki yog'da eruvchan yurak glikozitlari deb nomlaymiz hamda ularga digitoksin dori vositasini kiritishimiz mumkin va bizni klassifikatsiyamizdagi uchinchi guruh dori vositalari bu nisbiy qutbli yurak glikozitlari hisoblanadi hamda ular fizik kimyoviy xususiyatiga ko'ra qisman lipofil qisman gidrofil xususiyatlarini namoyon qiladi va bu dori vositalarga biz digaksin dori vositasini kiritishimiz mumkin yuqorida aytib o'tganimdek yurak glykozidlarini qutubliligi bo'yicha klassifikatsiyasi biz uchun klinik ahamiyatga ega va men hozir sizga nega bunday muhimligini tushuntirib berishga harakat qilaman demak qutubli dori vositalari gidrofil bo'lganligi tufayli ular oshqozon ichak traktidan yaxshi so'rilmaydi chunki biz bilamizki hujayrani devori bifosfolipid membranadan iborat hamda ular suvni va unda eruvchan moddalarni o'tkazmaydi shu sababli qutbli ya'ni gidrofil yurak glikozitlarini parenteral yo'l orqali ya'ni tomir ichiga kiritgan afzaldir qutubsiz yurak glikozidlari esa yog'da eruvchan ya'ni lipofil hisoblanadi hamda meda ichak trakti hujayralarini devoridan erkin o'ta oladi xullas tanish bilishchilik shu sababli bu dori vositalarini biz enteral yo'l orqali ya'ni oshqozon ichak trakti orqali kiritsak bo'ladi nisbiy qutbli yurak glikozitlari o'zida gidrofil hamda lipofil xususiyatlarni jam qilganligi tufayli ularni parenteral yo'l orqali hamda enteral yo'l orqali ham organizmga kiritsak bo'ladi qutubli yurak glikozitlari parenteral yo'l orqali organizmga tushganligi sababli ularni qondagi konsentratsiyasi tezda ortib ketadi shu sababli biz ushbu dori vositalarini terapevtik samarasini tezda ko'rishimiz mumkin ya'ni ularni klinik samarasi bir necha daqiqa ichida namoyon bo'ladi lekin shu bilan birga bu dori vositalari organizmda tezda zararsizlantiriladi va ularni effekti qisqa vaqt hisoblanadi va bu taxminan uch kunni tashkil etadi nisbiy qutubli yurak glikozitlari esa nisbatan qonga sekinroq so'riladi shu sababli ularni klinik samarasi bizda sekinroq namoyon bo'ladi lekin ushbu dori vositalari qonda sekinroq zararsizlantiriladi va shu sababli ular qonda ko'proq saqlanadi ya'ni taxminan 7 kungacha qonda saqlanib qolishi mumkin qutubsiz yurak glikozidlari esa qonga sekin so'riladi lekin shu bilan birga ushbu yurak glikozidlari qolgan glikozidlarga nisbatan qonda eng ko'p saqlanadi ko'rib turganingizdek yurak glikozidlarini qutblanishi bo'yicha klassifikatsiyasi juda ham informativ hisoblanadi hamda biz birgina shu klassifikatsiyaga qarab turib yurak glikozidlarini xususiyatlari haqida dastlabki xulosalarimizni berishimiz mumkin yurak glikozidlarini ta'sir mexanizmi ya'ni farmakodinamikasi yurak glikozidlari kardiomiotsit membranasidagi natriy kaliy atefazani bloklaydi normada natriy kaliy atefaza hujayra ichidagi uchta natriy ionini hujayra tashqarisiga hujayra tashqarisidagi ikkita kaliy ionini hujayra ichiga olib kiradi va shu yo'l orqali hujayra ichi va hujayra tashqarisidagi ionlar farqini ushlab turadi yurak glikozitlari ta'sirida natriy kaliy atefaza bloklanadi va hujayra ichidagi natriy endi hujayra tashqarisiga chiqa olmaydi va hujayrani ichida natriyni miqdori ortib ketadi bunda kardimiatsit natriyni boshqa yo'l orqali hujayrani tashqarisiga chiqarishga harakat qiladi va u natriy kalsiy transportyorini ishga soladi bunda ushbu transportyor hujayra ichidagi natriyni hujayra tashqarisidagi kalsiy hisobiga tashqariga chiqaradi u hujayra tashqarisidagi kalsiyni hujayra ichiga olib kiradi hujayra ichidagi natriyni esa hujayra tashqarisiga chiqaradi va shu yo'l orqali hujayrani ichidagi natriyni miqdori kamayadi kardimiasit sitoplazmasiga tashqaridan kalsiy tushgandan so'ng u hujayra ichidagi sarkoplazmatik retikulum bilan bog'lanadi va uni eshiklarini ochib yuboradi va biz bilamizki sarkoplazmatik retikulumda kalsiy ionlari saqlanadi va tashqaridan tushgan kalsiy hisobiga endi sarkoplazmatik retikulumni ichida o'tirgan kalsiy ionlari hujayraga ya'ni sitoplazmaga chiqadi sitoplazmada kalsiyni konsentratsiyasini oshishi esa kardiamiositdagi aktin va miazin bog'lanishini kuchaytiradi natijada kardiomiosit kuchli qisqaradi kardiomiositni kuchli qisqarishi yurakni qisqaruvchanlik kuchini oshishiga olib keladi va natijada yurak ko'proq qonni qon aylanish doirasiga otib beradi va shu yo'l orqali yurak glikozidlari yurak yetishmovchiligini yaxshilashi mumkin yurak glikozidlarini farmakologik ta'sirlari yurak glikozidlarini farmakologik ta'sirlariga kardial ya'ni yurakka ta'siri hamda ekstrakardial ta'siri ya'ni boshqa a'zo va to'qimalarga ta'siri kiradi va biz hozir yurak glikozidlarini kardial ta'sirini ko'rib chiqamiz demak kardial ta'sirga birinchi navbatda musbat inotrop ta'siri ya'ni yurakni qisqarish kuchini oshirish kiradi bunda yurak odatdagidan kuchliroq qisqarganligi tufayli u ko'proq hajmdagi qonni qon aylanish doirasiga otib beradi va shu orqali yurak yetishmovchiligi kompensatsiya qilinadi yurak glikozidlarini ikkinchi kardial ta'siri bu manfiy xronotrop ta'sir hisoblanadi bunda yurak qisqarishlarining soni kamayadi yurak glikozidlarini bu effekti yurakka ko'proq dam olish va energetik zaxirani tiklash imkonini beradi va yurak xordiq chiqarib olganligi tufayli keyingi safar yanada kuchliroq qisqaradi va tabiiyki katta va kichik qon aylanish doirasiga qonni ko'proq otib beradi yurak glikozitlarini navbatdagi kardial ta'siri bu manfiy dramatrop ta'sir hisoblanadi va bunda yurak glikozidlari yurakni o'tkazuvchan tizimiga tormozlovchi ta'sir etadi va parasimpatik nerv tizimini faoliyatini stimullaydi natijada esa yurakni o'tkazuvchan yo'l orqali impuls o'tishi pasayadi yuqori dozada yurak glyikozitlari yurak avtomatizmini oshiradi bu esa yurakda ektopik o'choqlarni paydo bo'lishiga olib kelishi mumkin va qo'zg'aluvchanlikni buzilishi ya'ni aritmiyaga sabab bo'lishi mumkin yurak glikozidlarini ekstrakardial effektlari yurak glikozidlari buyraklarga siydik haydovchi ta'sir etadi va shu yo'l orqali ular buyrak faoliyatini yaxshilashi mumkin bundan tashqari yurak glikozidlari markaziy nerv tizimini tormozlovchi ta'sir etadi ya'ni ularni sedativ effekti mavjuddir yurak glikozidlarini qo'llanilishi yurak glikozitlari asosan yurak yetishmovchiligini davolashda qo'llaniladi va biz yuqorida aytib o'tgan musbat inotrop mexanizmiga ko'ra ular yurak qisqarish kuchini oshirib beradi va shu bilan birga ular qon otish fraksiyasini oshiradi natijada yurak odatdagidan kuchliroq qisqaradi va uni bunday qisqarishi natijasida qon aylanish doirasiga ko'p miqdorda qon chiqadi va shu yo'l orqali biz yurak yetishmovchiligini kompensatsiya qilishimiz mumkin bundan tashqari yurak glikozitlari bo'lmachalar fibrilyatsiyasi hamda bo'lmachalar titrog'ida ham qo'llaniladi bunda yurak glikozitlari yurakni o'tkazuvchan tizimiga tormozlovchi ta'sir etadi va shu bilan birga ular parasimpatik tizimni faollaydi bunda qo'zg'aluvchi va o'tkazuvchi neyronlardagi ion kanallar bloklanadi va shuni hisobiga impulsni hosil bo'lishi va impulsni o'tish tezligi pasayadi shu o'rinda sizga bir narsani aytib o'tishim kerak ya'ni yurak glikozidlari yurak ritmini buzilishida ya'ni aritmiyalarni qo'llaniluvchi birinchi qator dori vositalari hisoblanmaydi chunki ularni terapevtik oynasi juda ham kichik xo'sh kichik terapevtik yoki tor terapevtik oyna nima degani terapevtik oyna bu dori vositasini davolovchi samarasi namoyon bo'ladigan minimal doza bilan toksik effekt ko'rsatmaydigan maksimal dozaning oralig'idir yurak glikozitlarida esa mana shu biz aytib o'tgan maksimal hamda minimal dozani orasidagi farq katta bo'lmaydi va shu sababli bu dori vositalarini qo'llaganimizda toksik ta'sir tezda rivojlanadi yurak glikozidlarini mana shu xususiyati ularni asosiy antiaritmik dori vositasi bo'lishiga to'sqinlik qiladi bundan tashqari oxirgi ma'lumotlarga qaraganda yurak glikozidlari yurak yetishmovchiligi bor odamlarda ularni hayot davomiyligini uzaytirib bermaydi lekin ular surunkali yurak yetishmovchiligi bor insonlarni hamda surunkali yurak yetishmovchiligi bilan birgalikda aritmiyasi bor insonlarda yaxshi samara beradi yurak glikozidlarini nojo'ya ta'sirlari yurak glikozidlarini nojo'ya ta'siri bu bemorlarda bradikardiyani paydo bo'lishi hamda atrovtrikuar o'tkazuvchanlikni bloklanishiga ge olib kelishi mumkin bundan tashqari yurak glikozidlari ko'ngil aynish va qayt qilishga sababchi bo'lishi mumkin ba'zida yurak glikozidlarini qo'llash natijasida qorinda og'riqlar ham yuzaga keladi markaziy nerv tizimi tomonidan esa yurak glikozidlari psixotik buzilishlarga hamda ksantapsiyaga ya'ni rang qabul qilishni buzilishiga olib kelishi mumkin yurak glikozidlari bilan intoksikatsiya yoki o'zimizni so'z bilan aytganda zaharlanish yurak glikozidlari bilan zaharlanish dorini nojo'yi ta'sirlarini kuchli shaklda namoyon bo'lishi bilan xarakterlanadi glikozidlar bilan zaharlanishga ularni terapevtik oynasini torligi dori dozasini noto'g'ri qabul qilish va shu bilan birga yurak glyikozidlarni saqlovchi o'simliklarni iste'mol qilish sabab bo'ladi glikozidlar bilan zaharlanishni klinik belgilariga paraksizmal taxikardiya yoki brodikardiyaga o'xshash aritmiyalarni paydo bo'lishi ko'ngil aynish hamda qusish ko'rish bilan muammolarni paydo bo'lishi hamda kuchli qorin og'rig'i kiradi bundan tashqari glikozidlar bilan boshqa ba'zi dori vositalarini qo'llash ham qonda glikozidlar miqdorini ortishiga hamda intoksikatsiya belgilarini paydo bo'lishiga olib kelishi mumkin ushbu dori vositalariga diuretiklar kalsiy kanali blokatorlari amiodaron, siklosparin xinidin va nosteroid yallig'lanishga qarshi dori vositalari kiradi hamda siz klinik amaliyotingizda yurak glikozidlari bilan ushbu dori vositalarini ehtiyotkorlik bilan bemorga berishingiz kerak bo'ladi yurak glikozitlari bilan zaharlanishni bartaraf etish glikozidli intoksikatsiyada av o'tkazuvchanlikni tiklash uchun biz bemorga m xalinoblokatorlar masalan atropin beramiz va u m ikki xolinoreseptorlarni bloklash hisobiga av o'tkazuvchanlikni tiklaydi glikozidli intoksikatsiyada qorinchalar ekstrasistaliyasini bartaraf etish uchun biz bemorlarga antiaritmik dori vositalarni ya'ni ularni 1 b guruhga kiruvchi finitain dori vositasini beramiz bundan tashqari glikozidli intoksikatsiyada biz editani ya'ni etilen diamin tetra uksus kislotani qo'llashimiz mumkin bunda u o'ziga kalsiyni bog'lab oladi va shu yo'l orqali glikozidlarni toksik ta'sirini bartaraf etadi glikozidli intoksikatsiyada qo'llaniluvchi yana bir dori vositasi bu unitiol hisoblanadi u hujayra membranasidagi natriy kaliy atefaza faoliyatini o'zidagi sulfgidril bog' hisobiga tiklaydi va intoksikatsiyani bartaraf etadi glikozid bilan zaharlanishda kaliy vositalari ham yaxshi samara beradi chunki ular glikozidlar bilan natriy kaliy atefazaga bog'lanish uchun raqobat qiladi hamda qaysi moddani miqdori qonda ko'p bo'lsa o'sha yutib chiqadi va kaliy yurak glikozidlarini konkurensiyada yutib chiqqanligi hisobiga ularni toksik ta'sirini kamaytiradi lekin bu yerda tangani ikkinchi tarafi bor ya'ni kaliyni miqdorini ortishi yana yurak ritmini buzilishiga sabab bo'lishi mumkin shu sababli bu holatni yodingizda yaxshilab saqlashingiz kerak bo'ladi hamda intoksikatsiyani davolashni zamonaviy usullaridan biri bu digaksinga spetsifik antitanalarni qo'llashdir ular digaksinni bog'lab oladi va uni farmakologik samarasini yuzaga kelishiga yo'l qo'ymaydi shunday qilib bugungi yurak glikozidlariga bag'ishlangan video darsimiz yakuniga yetdi o'ylaymanki ushbu darsimiz sizga qiziq va shu bilan birga foydali bo'ldi ushbu darsni tayyorlash qolgan darslarga nisbatan ko'proq kuch e'tibor va vaqtni talab etdi shuning uchun ijodkorlarni biroz bo'lsada rag'batlantirish uchun sizdan layk like tugmasini bosib qo'yishni videoni do'stlaringiz bilan ulashishni hamda kanalga a'zo bo'lmagan bo'lsangiz a'zo bo'lishingizni so'rab qolardim barchangizga e'tibor uchun katta rahmat uchrashguncha xayr do'stlar